va kunduzi ko'chada hujumga tutilish. Jamoat transportida haqorat qilinish. Hatto haydovchilar tarafidan tahqirlanish. Bular Britaniyada yashovchi musulmonlar boshiga tushayotgan voqeliklar. Islom va musulmonlarga qarshi bunday nafrat ortida nima turadi? Bir sabab so'nggi yillardagi ayrim radikal musulmonlar tarafidan amalga oshirilgan zo'ravonliklar. Boshqa bir omil esa musulmonlar Keng Britaniya jamiyat qabul qilgan ba'zi tushunchalarga qarshi chiqishlari. Deylik, qator musulmonlar maktab o'quvchilariga geylarning haq-huquqlarini o'qitishni istashmaydi. Biroq Nadiya Husayn kabi hijobli ayollar Britaniya pishiriqlari bo'yicha TV ko'riklarida g'olib bo'lib, bugun hijobli yulduzga aylanishdi. Britaniyada yuzga niqob yoki chimmat tutib yurish ham mumkin. Ayni paytda musulmonlar orasida ham o'zaro kamsitish bor. Masalan, Ahmadiyya musulmonlarini ayrimlar kofir deb bilishadi. Britaniya hukumati esa hech bir din kamsitilishiga yo'l qo'ymasligini aytadi.